Hay qaraman tog'lar bag'ridan gumburlagan sado keladi. Ona yerning otash qaridan o'g'lim degan nido keladi. O'g'lim vujudimni chulg'ar alanga, bo'g'zimga tiqilar hayajon. Mana men o'g'lingiz dardli olamga sizdan tanho yodgor. So'ylang otajon, so'ylang. Bir daqiqa quloq solayin, ovozingizni tinglab to'yolmaganman, bir marta yo'qotib topolmaganman, xayolimni tiklab olayin otajon, men axir qutluq bu so'zni 20 yil olmadim tilga, 20 yil saqladim dilda, armonli o'g'lingiz tinglaydi sizni, so'ylang eshitaman vujudim tilga. Yuragimni yoqar o'tli istirob, ammo ko'zlarimda bir tomchi yosh yo'q. Bag'rim o'yib bu kun menga bermoqda azob. Sizning ko'ksingizni teshgan qora o'q silqib oqayotir ko'kragimdan qon. Qalbim o'rtamoqda so'ngsiz armonim, yurak qonim bilan bitgan dostonim. Sizga bag'ishladim otajon. Hayolning tumanli pardasi aro, yillar ko'z oldimda charx urayotir. Qishloq ko'chasida zanjiday qaro, olov bolaligim yugurayotir. Dunyo qayg'usida bo'lmagan oshno, qahqah urayotir, barq urayotir. Bilmas boshi uzra bulutli samo chaqmoq chaqayotir, guldirayotir. Bilmas yaralangan bu majruh dunyo qasos olayotir, bong urayotir. Qadamlar, qadamlar, og'ir qadamlar. Etiklar zarbidan titraydi tuproq. Qayerga ketmoqda shuncha odamlar? Nahotki yo'llari shunchalar yiroq. Ana, ko'rayapsanmi? Mening dadamlar, dada. Ovozim hech chiqmaydi biroq. Yuguraman ortga ketar qadamlar. Yig'layman ko'zimga kelmaydi namlar. Murg'oq vujudimda faqat zo'r titroq. Bo'g'zimda alamlar, achchiq alamlar. Yo'lning o'rtasida turibman shu choq. Poyezd qichqiradi. To'xtang odamlar. Qayerga ketmoqdasiz? Qani dadamlar? Tepamda yonadi zangori chiroq. Cho'chib uyg'onaman onam qoshimda. Mehribon qo'llari otash boshimda. Nega yig'layapsan, yolg'izim qo'zim? Tun uzoq uxlay qol, ko'zlaringni yum. Orom ol, men senga allalar aytay, tongda peshonangdan o'pib uyg'otay. Ana, derazanga qo'nibdi hilol. Boshinga egilib so'rmoqchi savol, sening kiprigingga sochmoq bo'lib zar, hilol tegrasida o'ynar yulduzlar. Men sening baxtingman deganday go'yo, imlab chorlamoqda yoxud surayyo. Senikidir bular, seniki bari, seniki osmonning zar qandillari, somonchining yo'li, sening yo'llaring, uzatsang roga yetar qo'llaring. Ulg'ay bolajonim, ulg'aygin tezroq, sening yo'llaringga yulduzlar mushtoq. Hozircha orom ol, yolg'izim qo'zim, tun uzoq uxlay qol, ko'zlaringni yum. Olis sohillarda ufqdan nari o'lim sochmoqdadir elga beayov. Shahar qishloqlarni yutmoqda olov, o'sha olis yurtda qon kechib hozir otang hayot uchun jang qilayotir. Ellarning erk degan sof tilagi deb, jahonning nurafshon kelajagi deb, ofat solmasin deb olamga qotil otang uzoq yurtda jang qilayotir. Sen uchun, men uchun, o'z uchun emas, faqat o'zbek va yo rus uchun emas, butun yorug' undagi bor avlod uchun, dunyoda eng qutlug' e'tiqod uchun, uzoq o'lkalarda qon kechib hozir otang hayot uchun jang qilayotir.
Sen uxla yolg'izim, sen uxla qo'zim, bir nafas orom ol, ko'zlaringni yum.